assalomu alaykum qadrli muxlislar aytishlaricha hayotda hamma narsa rejalashtirilib qo'yilgandek bizning kanalimizda sizlarga ko'p yillar davomida bizning diqqatimizga sazovor bo'lish istagida jang olib borayotgan beshta bir birlariga o'xshash mahsulotlarni taqdim etamiz marhamat tomosha qiling birinchi coca cola va pepsi hammamiz bilamizki odamlarni ikki guruhga bo'lish mumkin ulardan pepsi sevuvchilari va ularga qarama qarshi bo'lgan coca cola muxlislari ilmiy tajribamizga ko'ra bu ikkita ichimliklar umuman boshqa boshqa ta'mga ega pepsi shirinroq va sitrus ranglarga ega va shu payt uning raqibi vanil mazalarga ega ularning tarkibi esa deyarli o'xshash lekin coca cola pepsiga qaraganda tarkibi yashirilmay yozilgan pepsida esa uning tarkibi turli xil ye harfi ostida berkitilgan misol uchun o'rta fosfor kislotasi ye uch yuz o'ttiz sakkiz deb yozilgan ikkinchi leys va pringles yana bir doimiy raqobatchilar leys va pringles chipslari ishlab chiqaruvchilar bizga taqdim qilishayotgan bu mahsulotlarning mazalari deyarli bir xil lekin leysni sevuvchilar hech ham pringlesni tatib ko'rishni xohlashmaydi pringles muxlislari esa leys chipslarini gap shundaki pringles chipslari tarkibida qirq ikki foiz kartoshkadan iborat ularning ishlariga esa xamir turish yordamida tayyorlangan xamir yordamida bajarishadi leys chipslari esa bu qovurilgan kartoshka bo'lakchalaridan iborat bo'lgan klassik chips kompaniyasi uchinchi lipton va nesteya bu ichimliklarning raqobatchiligi unchalik mashhur bo'lmasa ham ular xuddi pepsi va coca cola mahsulotlari kabi juda kuchli ularning mazalari deyarli bir xil shuningdek tarkiblari ham unchalik farq qilmaydi ularning tarkibida choy suv va shakar yoki shirinlashtiruvchi lekin ularning qadoqlaridagi tarkibiga keladigan bo'lsak nestey qora choy ishlab chiqaruvchilar tabiiy aromatizatorlar ishlatadilar lipton esa tabiiylariga nisbatan kimyoviyroq umuman olganda lipton muxlislari ko'proq bo'lgani sababli nestey choylarini ishlab chiqaruvchi korxonalari ko'p shaharlarda yopilmoqda to'rtinchi bon aqua va aqua mineral doimiy ikkita raqobatchilar gazlanmagan suvlar bon aqua va aqua mineral bir qarashda ular qadoqdan tashqari umuman farqlanishmaydi lekin qadoqlaridagi suv qattiqligini ko'rsatuvchilar farq bor ekanligini ko'rsatmoqda bon akuada uch yarim dona bo'lsa akua mineralda esa naqd yettita umuman olganda bu eng muhimi emas agar ikkala butilkalardagi qadoqlardagi suvlarni diqqat bilan o'qisangiz bu suvlar markaziy suv saqlash joyidan olinadi oson qilib aytganda kranlardan to'g'ri suv ko'p tozalagichlardan o'tadi lekin bu haqiqatni o'zgartira olmaydi 5 burger king gamburgerlari va McDonald's gamburgerlari fast food restoranlarining eng mashhur taomlari bu albatta burgerlar lekin nonlar orasidagi go'sht va baliq retseptlari bir xil nomlanishsa ham yaxshigina farq qiladilar misol uchun chizburgerlarni olaylik burger kingda nonlarga kunjut urug'lari sepilgan McDonald'sda esa yo'q burger kingdagi chizburgerlar ko'pincha romantik uchrashuvga chiqqanlarga ko'proq yoqadi chunki u yerda raqobatchilarga qaraganda piyoz solinmaydi energetik qimmatligiga kelsak ishlab chiqaruvchilar ijtimoiy tarmoqlarda yozishlaricha mcdonalds chizburgerlarida uch yuz kilokaloriyga burger king buterbrodlarida esa besh yuz ellik kilokaloriyaga ega qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling